Hozir musulmonlar nima uchun dunyoda o'rni, hurmati qolmadi? Nimaga? Chunki musulmonlar zino qilyapti. Bemalol qilyapti, buni xijolat ham qilyotgani yo'q. Musulmonlar birovni oilasini buzyapti. Musulmonlar birovga tuhmat qilyapti. Musulmonlar yolg'on gapiryapti. Musulmonlar oldi berdilarda g'ayri dinlardan o'tib ketdi. Oldi berdilarda xiyonatda. Olgan narsasini bermaslik aldam qaldam tarozida uryapti musulmonlar. Musulmonlar ayoli ochiq sochiq yuribdi. Musulmonlar namoz o'qimayapti. Musulmonlar xudo buyurgan ishlarni qilmayapti va qaytarganidan ham qaytmayapti. To'y qilyapti, to'y-to'yday bo'lsin deb aroq qo'yyapti, mas qilyapti, chunki pul sarqayapti. Shuning uchun ham musulmonlarning unaqa hurmati qolgani yo'q. Qolmayapti borgan sari. Tengdoshlariga o'xshab qo'yib yurib, hayajon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan yordam beringlar. Yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qaytarib, sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisib qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli nijanalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib yordam beradi. İnşallah şükürlerine yetkazsın.